Assalomu alaykum, kanalimizning hurmatli obunachilari. Bugungi rolikimizda Urganch shahrining bir zo'r yerida joylashgan ikki qavatli binoni birinchi qavatida joylashgan bir xonali kvartira bilan tanishamiz. Местоположение si yana bunda облздрав. Yon tarafimizda bizani shunday shu yo'ldan Medinstitutda пешком 3-4 minutga borasizlar. Ya'ni Medinstitut bu yerda. Bu yon tarafi bizani уже центр. Bunda ham Olimjon maktab. Bu yerda bozor ham bir qadam. Место si yaxshi, bahosi endi более-менее. Endi kimdir qimmat ko'rar, kimdir arzon ko'rar, ko'rib olaverasizlar. Agar olib turib investitsiya taman desangizda, olib turib ijaraga qo'ysangizlar ham zo'r ish o'shin desa, Medinstitutdagi odamlarni ijaraga qo'ysangizlar zo'r ishlab turadi. 2 million, 2,5 million atrofida bersa bo'ladi sharoitini qilib bersangizlar. Hurmatli obunachilar, qani ketdik, kesak bilan bir tanishib chiqamiz. Ularni birga aytib o'tchikman. Agar kimda kim ko'chma mulkini sotsak bo'lsa, bemalol bizning kanalimizga murojaat qilishlari mumkin. Sotishga yordam qilamiz. Endilikda bizning kanalimizda YouTube'dan tashqari Telegram bilan Instagramdan kuzatishingiz mumkin. Ссылка larini YouTube chiqqanda bu videoni kommentariyada tashlab boramiz. Kirib подписка qilib qo'ysangizlar, xolos hozir Telegram, xolos hozir Instagram. Hurmatli obunachilar, kimda kim shu videomizga like bosib, kommentariy yozadigan bo'lsa, kamida shunday joylar bo'lmasa, bundan 11 bir ulug' 11 bir yaxshi joylar nasib etsin deb videorolikimizni boshlaymiz. Hurmatli obunachilar, joyimizga yetib keldik. Joyimizni giradigan eshiklari demir eshiklar, og'ir, ichi o'tib tutatib, bu tarafına aynan panel urilgan. Joyimiz birinchi etaj, oyoq tellari taxta pol, devorlari fon, кухня si, yana bunda vanna tualet, yan tarafimizda bizani bir xona. O'rtacha осветительген, to'g'ri kelib yashasa bo'ladi. Endi bularni bilasizlar, vanna tualet kichkina bo'ladi. Unitazi, yana bunda trap, душевой. Bu yerda naniki o'xshaydi bu. Endi bu o'zi issiqniki bo'ladi. Shunda tortilgan bo'ladi. Hozir ko'rsataman navdan tortilganini. Issiq suv beradigan o'zi газовый kolonkada bo'lgan avval. Endi shunday. Газовый kolonka edi. Lekin hozir adashmasam ishlamay turibdi, o'rnidan ham boyler qo'yib berganlaringiz ma'qulroq. Unda gazimizni счётчик i. Olib turib ijaraga qo'yaman desangizlar ham Medinstitutda-ku полный ijaraga qo'yib bo'ladi. Gazidan yana yotibdi. Joyimiz birinchi etaj, otazam bor ekan. Bu gazimiz davraki kafel. Ko'rib turganlaringizdek yuvib olishga удобный qilib qo'yibdilar. Кухня ga o'rtacha olib berasiz, shu bilan taq. Suv, свет, gazi bor. Keyingi masalada bunda bizani xonamiz, hurmatli obunachilar. Bu yerimiz ham taxta pol, fondan chiqib turibdi. Ko'rib turganlaringizdek, oyoqlarimiz taxta pol, devorlari fon. Orqasida otazam bor. Bu endi место si центр da полный ijaraga bermaka bo'ladi. Так что vajimiz zo'r. Hurmatli obunachilar, shu bilan bu uyimizga boshlangan rolikimiz o'z nihoyasiga yetib boradi. Keyingi roliklarda ko'rishishga deb qolamiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Like bosib, komment yozish neden chiqmasin, esdan chiqmasin.